Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimiz Urganch shahrimizda 5 qavatli yangi кирпичный domimizni 4 qavatida bir xonali joyimiz sotuvga chiqdi. Yurtdoshlar, podyezdlar ham аккуратный, мрамор dan qilib qo'yibdilar. Har etajimizda 3 xonadondan yashaladi ekan. Bizning sotuvga chiqqan joyimiz to'rday uyimiz bo'ladi. Kirish eshiklarimiz demir eshiklardan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb video обзор imizni boshlaymiz, azizlar. Bir xonali yangi кирпичный domimizda 4 etajında bir xonali joyimiz, yurtdoshlar, однотонный fonda. Bu tarafimiz санузел imiz, oshxonamiz, so'ng bu главный xonamiz bo'ladi. Главный xonamiz, azizlar, katta, компактный razmerda, yurtdoshlar. Xonalarimiz однотонный fonda, oynalari chiroyli, pardalar, akkumulyatorlar qo'yilib turibdi. Orientirimiz Sholkamatonni to'g'risinday toza domimizda bo'ladi. Urduga ham yaqin, aziz yurtdoshlar. Bu tarafda Olimpiya stadion, o'ng tarafimizda Raycenter bozor, hamma yerga yaqin. Darital ham yaqin, aziz yurtdoshlar. Eshigimizdan oldindan sayr chiqsangizlar, marshrutlarimizdan ham muammo yo'q. Bog'chasi, maktab ham yaqin bu yerda yangi domlarimizda. Однотонный fonda, azizlar, eshiklarimiz MDF коричневый eshiklardan qo'yib qo'yibdilar. Bu xonamizda hech narsa qolmaydi ekan. Oyoq terak laminat pollarimiz qilingan. Bu tarafimiz санузел imiz, oyoq terak devorlarimiz kafel qilingan, azizlar. Vannasi, раковина, unitazi, сушилка si ham bor ekan. Кухня si ham hamma yeri laminat pol qilingan, oyoq teramiz, berimiz oshxonamiz, двухконтурный стенный котёл larimiz, stabilizator, reduktorlar, hamma narsasi tayyor ishlab turibdi. Turganingizdan железа larimiz qo'yilgan, akva radiator, подоконник lar ham qo'yilgan, gaz plita, вытяжка, кухонный mebellarimiz fartiklar qilinib turibdi, мойка larimiz ham bor. Joyimizda umuman muammo yo'q, gaz, suv, свет dan umuman problema yo'q bu yerda. Dokument tayyor, azizlar. To'g'ri kelib olib o'tadigan joyimiz. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 260 million so'm, azizlar. Tayyor joyimiz, kelishib beriladigan joyimiz. Bildirib qilamiz, yangi domdan kim bir xona qidirib bilgan insonlarimiz bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasizlar, aziz yurtdoshlar. Ro'za Ramazon hamma muborak bo'lsin degan holda keyingi roliklarımizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.